Güzel hamıldar qızlar, sizlarning tug'ut mo'ljal vaqtinglar qachon? Cho'qim inkas rayini qoldirib qo'yish unutqanmanlar. Undan sirat men sizlarga bugun bek yaxshi sovg'atlikqa boy yurishlikdan birni keldim. Men bugun sizlarga 1 kilo keladigan tug'ut akirdigan qog'ozni haqsiz sovg'at qilmoqchi qizlar. Undasa bu yurishimizning ichida nimalar bor? Birlikda qarab boqaylik. Birinchi bo'lib tanishtirdigan tug'utdan keyingi aslik keltirish belligi. O'zimiz tug'ib qolsak 3 kundan keyin operatsiya bo'lsak shu kunni o'zidan ta'tildan bizga eng yaxshi yordam bera oladi. Bu qizlar bizningki shu shansaylarimizni aslik keltirgan eng yaxshi yordamchimiz. Bu bo'lsa, bizningki tug'ut uyining astoga soladigan va tug'ut karutimizning astoga soladigan asras silinchimiz. Bir bo'laqning ichidan 4 tal chiqadi. Bu bo'lsa, tug'ut mazgilidan keyingi vaqtlarda ishlatadigan tozaliq qog'ozimiz 3 xil nomer bo'yicha chiqadi. Bu bizningki fanrodiyan ish kiyimimizga chapib olgan sutning sirtqa iqib ketishini oldini oladigan silinchimiz. Doktorxonaning matonsiga kaydirib o'tiradigan maton degan bir qopning ichidan 5 tal chiqadi qizlar. Bu bo'lsa, ayollar jihatdan ishlatadigan yo'l qog'oz. Bu yo'l qog'ozni buning bilan qo'shib ishlasak texnik yaxshi bo'ldi. Doktorxonalar bizning ichki kiyim kechaklarimizni yuvishimiz bepop qolganlik uchun bir qatimliq pul sarflab qo'ydim. Buning ichidan 4 tal chiqadi, 4 kun kiysak bo'ldi. Bu bo'lsa, ig'irlik o'lchash qog'ozi bizdan qanchalik qon kelganligini o'lchash uchun eng yaxshi amra bo'la oladi. Endi sizlar ko'rsatgan bo'lsa, bizningki tug'ut mazgilida va homildorlik mazgilimizda ishlatishga eng mos keladigan yago bilan yashvarimiz, yashvarning qilimi intayin yumshoq holat bo'yicha chiqadi. Bu bo'lsa, tug'utdan keyin bizning ishda qo'pab choy ichishimizga qulaylik yaratish uchun shigvar bir qopning ichida 10 tal chiqadi. Bu bo'lsa, tug'ut mazgilida bizning kiyib yotadigan posmimiz, bu vaqtlarimizning yo'l qog'ozi 3 tal chiqadi, har birisidan 10 taldan jami 30 tal deb qo'ydim. Bu bo'lsa, bu vaqtlarimizning yo'l va quruq holat ishlatgan bo'ladigan paxta qog'ozi. Bu vaqtlarimizning kiyim-kechaklarni yuvish qishlatadigan qattiq sopun dag'i yaratish roli intayin yaxshi. Bu vaqtlarimizning qo'liga kaydirib qo'yadigan talimiz. Bu bo'lsa, bu vaqtlarimizning tug'utiga eshiradigan ambi nomerli saksi bir qopning ichidan 2 tal chiqadi. Endi sizlar ko'rsatgan bo'lsa, bu vaqtlarimizningki tug'ut uyga chigandan keyin badaniga bevosita yo'gadigan atbadan yo'giki 85 cm 85 cm o'lcham bo'yicha chiqadi, intayin yumshoq. Bu vaqtlarimizningki oq rangli posmisi keyni yo'q holat bo'yicha chiqadi. Bolalarimizdan beshab ketib ketishini oldin ola olamiz. Bu vaqtlarimizningki bir tal ishdan maykisi chiqadi qizlar. Bu ishdan maykisining yon tarafda tugmasi bor holat bo'yicha chiqadi, intayin umoq. Xil rangda ranglarni sizlarning telefonlarga asosan sappasak bo'ldi. Ma'lum finsiq mayliroq rang, yana birsi modellari tanlansa bo'yicha chiqadi, intayin chiroyli chiqadi. Kiyim-kechaklarningki yo'gaklarning ani sappoq holat bo'yicha chiqadi juma qizlar. Bu bo'lsa 90 cm 90 cm holat bo'yicha chiqadigan bu vaqtlarimizningki yo'gaki bu bek yumshoq holat bo'yicha chiqadi. Bu vaqt tug'ilgandan keyin bizning sutga ichimlik araliqda bu vaqtga choy ichiradigan, ishlatadigan bu vaqtlarimizning soskisi, oqrangligini peyildik. Ma'lum sallarimiz-chu intayin o'lchamlik holat bo'yicha chiqadi. Imizgisimi eng kichik imizga bu vaqtlarimizga eng mos keldi. 0 oydan 3 oygacha bu vaqtlarimizga mos keladigan soskini tayyorladik. Bu vaqtlarimizning chashbadan sopini atsi bu vaqtlarimizning doktorxonada yuvib bergan vaqtda eng yaxshi ishlatalaymiz. Ko'zi tirkesim aytishtirmaydi o'jima qizlar o'z mag'zotli holat bo'yicha chiqadi. Bu vaqtlarimizning ufqisi o'xshashlamishkisi bir marka bo'yicha chiqadi. Bu buni pekchiq maqtab ketdim. Bu cho'qqim bir taldan set olib ishlatib beqanlar qizlar. Bu vaqtlarimizda bu qitim tayyorlig'imiz bo'lsa, bir tal imizga bir tal osquch. Bu vaqtlarimizdan imizgisini jutib ketmaslik uchun osquch bilan bir sapadi nishqalat bo'yicha bir to'qilanlarga. Ya'ni bir tal bu vaqtlarimizdan ig'izlarni aytishga ishlatadigan yumshoq qog'ozimiz. Bu vaqtlarimizningki suv o'tkazmaydigan silinchisi, o'tirsa suv yo'qmi qizlar. Intayin yumshoq holat chiqadi, bu vaqtlarimizdan kasni qizartib etmaydi. Bundan ikki tal sep qo'ydik, bir yo'lovkasi birisini almashtirib turib ishlasanlar bo'ldi. Bu yurishliklarni o'xshashdan qaltis qilib sizlarga sep beramiz. Bugunki bu yurishimizda sovuq yig'inim bo'lsa 1 kilo analarningki tug'ut ishlatadigan qog'ozi jami qulanlarga 35 tal yurishlik berdi. Bu 1 kilolik qog'ozimizni mish filmga bir tal haqsiz yurgan berib o'tib, meni banjo qilgan xonim qizlarga haqsiz sovg'at qilma. Kirasini o'zim ko'tarib turib, qizlar molni Qashqardan sep berma. Mol qulanlarga 2 kunda 3 kungacha ham tegib bo'ldi. Sizlar kiyim-kechaklar bo'lsin yoki tug'ut yurishliklar bo'lsin, har kuni yangiliklarni yo'llab turma. Cho'qim men banjo qilishni unutqanmanlar. Sizlarning qanday mahsulotlarga ehtiyojinglar bo'lib qolsa, shuni inkas rayonini qoldirib qo'ysanglar, men shuningga film ishlab chiqarib bersam bo'ldi. Do'konimizda bu vaqtlardan bo'lsin, amildorlardan bo'lsin, butun mahsulotlar bor. Ehtiyojinglar qarta ayrim xonada zakaz tushirsanlar bo'ldi. Xudo xo'sh, ko'rishlik xayr xo'sh.